Dasturumuz devam etadi. Bizda sport xabarlari. Professional boksda o'z o'rniga ega bo'lgan sportchimiz Isroil Madrimov hozirgi kunda boks federatsiyasida mashg'ulotlarni olib bormoqda. Bilamizki, yurtdoshimiz chempionlik kamariga da'vogar ham hisoblanadi. Xo'sh, sportchi Isroil Madrimovning chempionlik jangi nega kechiktirilmoqda? Bo'lajak raqib rossiyalik sportchi. Meksikada bo'lishi kerak edi, o'sha Meksika ruxsat bermaganligi sababli boshqa joyga ko'chirildi. Hozirda shunga sal muzokaralar o'tib boryapti. Undan oldin lekin angliyalikka ham o'zgartirib ko'rdik. Angliyalik sportchi oxirida tushmasligini bildirdi. Shu sababli yana ham cho'zilib ketdi. O'ziga yarasha mamnaqa sabablari bo'lib, tushlikni xohlamasdan, joy muammosi, nima deydi, jang sanasi o'shana qilib turib sal cho'zilib qoldi. Hamyurtimiz rossiyalik raqibi Magomed Qurbanovga qarshi jangga kim bilan sparring raqib bo'lib ishlamoqda? Hozirda tayyorgarlik qismida o'zimizni Chirchiq Olimpiya zaxira kolleji va Respublika Olimpiya kolleji tarbiyalanuvchilari bilan tayyorgarlik qismini o'tkazyapmiz, chunki u yerda nima deydi, shu respublikamiz eng yaxshi sara bokschilari yig'ilgan va shu jangim uchun raqib uchun ham o'sha raqibligi ham qilib berishadi men uchun. Yurtdoshimiz O'zbekistondagi birinchi raqamli professional bokschi kim degan savolimizga ham to'liq javob berib o'tdi. Hozirgi kunda Murodjon Ahmadaliyev, chunki yagona sportchimiz u bo'lgan, birinchi rekordsmenimiz ham o'sha ikkita kamarni olib, bu rekordni hech kim buzgani yo'q. Endi baribir Murodjon yutqizib qo'ygani bilan, lekin hozirda u yana da'vogar bo'lib oldi va to'rtta kamarga hozir qo'lga kiritishi mumkin. Dinora Nigmatullayeva, Javohir Mirzayev, Husniddin Ibragimov ovozli informatsion dasturi uchun.